Bunchalik o'zingizni qiynamang, xo'pmi? Nima uchun bo'lsa ham, dunyo matohlari uchunmi, insonlar uchunmi, bunchalik o'zingizni qiynalib yashashingizga, qiynab yashashingizga arzimaydi hech narsa. Dunyoga kelish bo'lganidek, dunyodan ketish ham bor. E'tibor beringda. Hech narsasiz kelganmiz-ku dunyoga. Bu dunyodan ham hech narsasiz o'tib ketamiz. O'zingizni bunchalik qiynab, siqtashingizga arzimaydi hayot. E'tibor bering. Atrofda qanchadan qancha insonlar omonatini topshirib ketyapti bu dunyodan. Nimani olib keta olyapti? Farzandlari ham, bola chaqasi ham, hamma narsasi, topgan mol dunyosi ham, hammasi qolib ketyapti. Dunyo uchun o'zingizni qurbon qilganingizda ham shu dunyosi qolib ketadi. O'zingizni bunchalik qiynamang hamma narsaga. Bunchalik o'zingiz.